alhamdulillah va vasam ala rasulilloh darhaqiqat badanga tekkan najosatlar shariatimizda ikki qismga bo'linadi og'ir najosat va yengil najosat og'ir najosatlar turiga bular qon yiring odamning bovli odamning axlati kabi narsalar og'ir najosatlar turiga kiradi og'ir najosatning miqdori tek namaz badanga tekkanda namoz o'qisa namozi mabodo hozirgi savoldagiday bilmay qolganda namozi durust bo'ladigan holati bu quyuq holatda bo'lsa kattaroq ellik so'mlik tanganing miqdori yoki oddiy piyolani orqa tarafini o'lchovi qancha bo'lsa o'shancha joyiga yoyilgan bo'lsa demak bu og'ir najosatning miqdori bo'ladi ana shu miqdorcha joyga yoyilgan bo'lsayu shuncha miqdordagi najosat bilan namoz o'qib qo'ygan bo'lsa namozi durust bo'lmaydi u namozini boshqatdan o'qish kerak bo'ladi endi yengil najosatlar bor masalan go'shti yeyiladigan hayvonlar bor qo'y sigir echki kabi go'sht yeyiladigan hayvonlar bor shu hayvonlarning bovli siydigi demak yengil najosat hisoblanadi shu yengil najosat insonning badaniga yoki kiyimiga tekkan bo'lsa shu tekkan qismini bitta butun a'zoni yoki butun bir libosning to'rtdan bir qismigacha bo'lsa o'sha bilan namoz o'qib qo'ygan bo'lsa namozi durust to'rtdan bir qismdan kamrog'ida bo'lsa ammo to'rtdan bir qismidan ya'ni yigirma besh foizi yoki undan ko'prog'iga tekkan bo'lsa unda namozi durust bo'lmaydi o'sha bilan o'qilgan namozini boshqatdan o'qib olishi kerak bo'ladi mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi allohu alam bissivoh